kvartiramizga ortiqcha hech narsa ishlatilmagan ya'ni, yani yaltir yultur ko'zni charchatadigan unaqa hech narsamiz ishlatilmagan яркий ya'ni yorqin ranglardan foydalanilgan bir yuz o'n yetti kvadratli kvartiramiz bu kira urish vxodnoy kirib kelishimiz bilan chap qo'limizni o'zi mana shunaqa mebellarimiz qilingan beshinchi qavatda to'qqiz qavatli noвостройкаa joylashgan sergeli yetti metroni uchinchi bekati kirishimiz bilan chap qo'limizdagi xonadan boshlaymiz bu xonamiza bolalar uchun mo'ljallangan ko'rib ko'ravotganinglardek hamma обойlarimiz potaloklarimiz tarkitlarimizgacha yarki ya'ni yorqin ranglardan foydalanilgan bu birinchi xonamiz keyingi xonamiz bo'lsa kirib kelishimiz bilan общий sanuzel bu sanuzelni oxirida man sizlarga ko'rsatib o'taman keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta katta zalimiz joylashgan bitta katta zal zalimizda паноraмный oynalar dvorimizni ichiga qaragan dvorimizni man sizlarga ko'rsatib o'taman o'rtada katta va chiroyli зеленный zonalarimiz qilingan hozir videoni oxirida dvorga ham tushib dvorni yana bitta to'liq obzor qilib berishga harakat qilaman bu bitta zalimiz zalimizni bu yon burchagida antenna bu yerda televizorimiz uchun qilish uchun sharoitlar qoldirib ketilgan keyingi xonamiz bo'lsa shundoq zalimizni to'g'risida yana bitta spalnamiz bu spalnamiz birinchi spalnlaga qaraganda kattaroq ko'rayotganinglardek bu yerda ham pardalarimiz ilingan hamma yoqda oppoq yorqin ranglardan foydalanilgan keyingi xonamiz shundoq kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda oshxonamiz joylashgan oshxonamizda hamma mebellarimiz qo'yilgan ko'rayotganiglazdek bu yerda texnikalarimiz qo'yilgan bemalol ovqat tayyorlab shundoq yonimizda ovqatlanib o'tiradigan sharoitlarimiz qilingan keyin bu yoqda o'zi встронный ko'rayotganilazdek koел qo'yilgan ya'ni xohlagan paytinglar bu yerda отопленияni yoqib xohlagan paytinglar o'chirib foydalansanglar bo'ladigan sharoitlari qilingan keyingi xonamiz bo'lsa shundoq ro'paramizda yana bitta спалняmiz joylashgan bu спальняmiz уже kattaroq ota onalar uchun mo'ljallangan ko'rayotganinglardek bu yerda ham ranglar oppoq ko'zni charchatadigan yaltir yultur unaqa ranglardan foydalanilmagan bu yerda ham панoramный oynalarimiz joylashgan dvorimizni ichiga qaragan ko'rayotganinglardek juda chiroyli hammamizga nasib qilsin keyin bu xonamizni o'zini ichida санузел joylashgan o'zini ichida санuзелi dushevаяi bilan qilingan va endi kiraverishimizda obshiy санuзел joylashgan hozir mana sizlarga obshiy sanuузел ko'rsatib o'taman bu yoqda mana общий sanузелz o'zini vannasi bilan qilingan endi hozir man sizlarga dvorimizni to'liq bitta ko'rsatib o'taman bu domimizni o'zini oldida biznes sentr bo'ladi undan tashqari ko'p qavatli парковочный zonasi bo'ladi bu yoqda o'rtada fontan bu yon tarafimizda bo'lsa bolalar uchun детская площадка va o'rtada ko'ravotganinglardek manmaa shunaqa yo taraflama chiroyli зеленый zonalarimiz qilingan mana mana shunaqa жительlarimiz uchun bu yerda qilingan juda chiroyli hammamizga nasib qilsin yana bu domimizni qulay tarafi shundoq yonimizda uch yuzinchi частнiй maktab keyin bu yon tarafimizda bo'lsa частный bog'chalarimiz joylashgan xullas uh, hamma taraflama qulay qilingan ya'ni жительlarimiz uchun hamma sharoitlar bor sotilyotti telefon nomerlarni mana shu yerda yozib qoldiramiz joyi egalaridan bemalol to'liq ma'lumot to'g'risi